Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan yana NODIR unboxing kanalida ko'rishib turibmiz. Bugun ko'radigan modelimiz Vivo X50. Videoga kirishdan oldin yana telefon haqida gaplashishdan oldin qisqagina e'lon bor, shuni aytib ketishim kerak. Ishonchli, arzon telefon olmoqchi bo'lsangiz, B-blok Malika, ya'ni Malikada B-blok 4-do'konga bemalol borsanglar bo'ladi. Bu yerda ko'rib turibsizlar ekranda nomerligisini qo'yib ketamiz. Telefon qilib xohlagan paytingizda narxlarni so'rab olishingiz mumkin. Xohlagan modellarni erinmasdan javob berishadi, xudo xolisa. Chunki nimaga aytayman, Huawei'da bor O'zbekistondagi narxlar har 3-4 kunda o'zgarib turadi. Tashiydi, ko'tariladi, yana tashiydi, yana ko'tariladi. Shuning uchun bemalol telefon qilib narx-navolarni so'rab turishingiz mumkin. Erinmasdan javob berishadi, xudo xolisa. Endi sizlar bilan to'g'ridan-to'g'ri bor e'tiborimizni telefonga qaratamiz. Birinchi o'rinda aytmoqchiman, telefon kompaniya korobkaga alohida e'tibor bergan. Ba'zi birovlarga o'xshab tualetni bo'lmaganda telefonni o'rab berib olishmagan. Buning uchun mijozlar nomidan rahmat aytib qolamiz. Qani birinchi korobkani demak, unboxing qilishni boshladi sizlar bilan. Birinchi korobkani ochganimizda ochilishiga ham gap yo'q. Assalomu alaykum deb telefon chiqib kelyapti bu yerda. Shtrix kodi emas. Bu yerda telefon ko'rib turibsizlar. Nima qilgan? Bu yerda telefon haqida birpas tur batafsil gaplashamiz. Telefon uchun alohida shkatulka ochib qo'yishgan. Bu ham bitta e'tibor. Bu yerda telefon uchun g'ilof, silikon g'ilof va telefon sim karta uchun mo'ljallangan joy, ochish uchun mo'ljallangan kalit va telefonni dokumentlari, ya'ni makulaturasi. Va bu yerda USB Type-C shnuri bor. Quloqchin. Ichida quloqchinni ochamiz. Quloqchinni ochganimizda quloqchini va perihodniga, buni sababini video davomida aytib o'taman. Va bu yerda 33 vatli quvvatlagich. Menga bu quvvatlagich juda ham yoqdi. Nimagaki, telefonni 7% da zaryad qo'ydim va yarim soatda 70% quvvatlanib bo'ldi. 77% quvvatlandi. Ya'ni yarim soatda 70% quvvat oldi telefon va 1 soatda to'liq, ya'ni 100% quvvatlanib bo'ldi. 1 soatda 7% dan 100% ga chiqdi. Demak, bu yerda bizga kerak narsa qonadi. Buni sekin yig'ishtirib olib qo'yamiz edi. Bor e'tiborimizni telefonga qaratamiz, xudo xolisa. Shundagina g'ilofini kiygizib qo'yamiz, chunki telefon omonat, birovning narsasi. Demak, telefon bilan sizlarga telefonni ko'rsatishni boshlayman. Telefon bu yerda dizayniga alohida to'xtalishi shart emas deb bildim. Negaki, bilasizlar, qaysidir kompaniyaning dizayni yaxshi yesa, Xitoy kompaniyalari shu dizayndan sekingina o'ziniga sal yo'q-yo'g'ini to'g'rilab foydalanib oladi. Telefonni korpusiga ishlatilgan material oldi va orqasi shisha va alyumin romdan foydalangan kompaniya. E'tibor beradigan bo'lsangiz, bu yerda 3,5 mm lik audio jack yo'q. O'shaning uchun kompaniya naushnik bilan birga mana bu perihodnikni bergan. Ya'ni telefonni zaryad oladigan joyga tiqib, naushnikda ishlatsanglar bo'ladi. Bu ham qulay, ham noqulay. Sababi Bluetoothdan foydalanadigan bo'lsangiz, Bluetooth naushnikdan foydalanadigan bo'lsangiz, sizlarga naushnik uchun alohida 3,5 mm audio joyi shart emas. Agar sizlar quloqchinga, ya'ni simli quloqchinga o'rgangan bo'lsangiz, bu narsa sizlarga albatta katta noqulaylik bo'ladi, chunki zaryadda telefon zaryadda turgan paytda quloqchindan foydalana olmaysizlar. Bu albatta minus. Xo'p, endi telefonni ichki xususiyatlariga keladigan bo'lsak, telefon Android sistemasi ishlaydi. Telefon ikki xil rangda ishlab chiqarilgan. O'zimizning qo'limizdagi ko'k va qora rangli turlari mavjud. Telefon ekraniga keladigan bo'lsak, telefon ekrani 1080 ga 2376, ya'ni Full HD ekran, 90 Hz ekran. Ekraniga hech qanaqa e'tiroz bo'lishi mumkin emas. Ekran juda ham yaxshi. Qaraganingizda ko'zingiz mazza qiladi, ya'ni ko'zingizni og'ritmaydi. Uzoq vaqt qarab turganingizda ham ko'zni charchatmaydigan ekran qo'yilgan bu yerda. Albatta, telefon ekrani menga juda ham yoqdi. Bu ham bitta plyus. Mentga yozib qo'ysanglar ham bo'ladi bu narsani. Kompaniya bu model uchun 8 nanometrli sinib turgan 730 dan foydalangan va video kartasi Adreno 618. Xotira turlariga keladigan bo'lsak, ikki xil xotira turi mavjud. 8 ga 128 va 8 ga 256. Bizning qo'limizdagi 8 ga 128. Videoning oxirida xudo xolisa narxi ham aytib o'taman. Telefonda suv va changdan himoyalanmagan, lekin sim karta uchun ochiladigan joyi hozir ochib ko'rsatamiz, xudo xolisa.
Shu narsani aytmoqchimanki, telefonning sim karta uchun joylangan g'ilof anaqasi, sim karta sloti juda ham nozik. Telefon oladigan bo'lsangiz ehtiyot bo'lishingiz kerak. Sinib ketib qolish ehtimoli juda ham katta. Bu ham bitta minus. Kompaniya bu borada o'tirib qo'ygan. Bu yerga buni ham aytib qo'yishim kerak. Yana bitta narsani aytmoqchi edim. Ochishdan maqsad e'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bitta rezinkadan foydalangani telefonni mashinadan suv va chang kirmasligi ehtimoli juda ham yuqori. Xo'p, endi buni joyiga qo'yamiz, videoni davom ettiramiz. Aytib o'tdim, telefonning ikki xil xotira turi mavjud. Endi telefonning qulayliklari, noqulayliklari keladigan bo'lsak, telefonda NFC bor. Bu O'zbekistonda уже metroda, savdo markazlarida kontaktsiz to'lov tizimi yo'lga qo'yilyapti. Bu albatta O'zbekiston uchun kerak. Endi xudo xolisa kerak bo'lyapti. Radiosi yo'q, ya'ni telefonda radio eshitadigan odamlar hali ham menimcha mavjud, lekin bu telefonda radio yo'q. Endi sizlar bilan to'xtaladigan joyimiz telefonning eng asosiy, eng muhim joyi telefonning kamerasi. Telefonda 4 ta kameradan foydalangan kompaniya. Asosiy kamera 48 megapikselli kamera. 1.6 diafragmasi 48 asosiy kamera 48 megapikselli kamera, diafragmasi 1.6. Ikkinchi kameramiz 13 megapikselli kamera, portret rejimida olishga mo'ljallangan va uning diafragmasi 2.5. 2x zoomda portret qila oladi. Bu alohida anaqa qulaylik hisoblanadi va 8 megapikselli ultravide, ya'ni ultra burchak ostida oladigan kameramiz mavjud. Diafragmasi 2.2. Makro kameramiz 5 megapikselli makro kamera o'rnatilgan. Telefonning kamerasida olingan videolarni va tasvirlarni ko'rishingiz mumkin. Yana bitta narsani alohida ta'kidlash kerak. Dunyodagi birinchi smartfon hisoblanadi. Magnitli stabilizator qo'yilgan kamerasiga. Men o'zim shaxsan buni ko'rib, ya'ni telefonda olingan rasmlarni, videolarni ko'rib maza qildim. O'zingizlar ham ko'rasizlar hozir. Demak, davomli kunduz kuni va kechasi olingan rasmlarni tinmasdan rasmga oldim. O'shalarni bitta-bitta xudo xolisa ko'rishingiz mumkin. Xo'p, endi bizani O'zbekistondagi bu telefonning narxiga keladigan bo'lsak, bizani O'zbekistonning Malika bozorida B-blok 4-do'konda bemalol bu telefonni xarid qilishingiz mumkin. Hozir bu videoni tasvirga olayotganimizda telefonning narxi 128 tarogi $480. Lekin xohlagan payt narxi o'zgarishi mumkin. Telefon qilib bilib olishingiz mumkin narxlarni. Nomerni boyaga aytganimdek videoning oxirida ham, bu yerda ham qo'yib ketamiz. Bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Telefon $480 ga arziydimi degan savolga men javob bergan bo'lardim. Arziydi, negaki kamera, ekran, dizayn, telefonni qo'lga ushlash qulayligi katta bo'lishi mumkin, lekin qo'lga ushlashi qulay. Juda ham yaxshi ishlangan telefon, mo'shni ishlangan, ya'ni juda ham qulay ishlangan. Sizlar bilan barmoq skanerini yuz ochish funksiyalarini ko'ramiz va bitta narsa esdan chiqib qolibdi, selfie kamerasi. Telefonda 32 megapikselli selfie kamera bor, diafragmasi 2.5. Yana kamera borasida yana bitta narsani aytaman. Telefonning kamerasi 4 kadr sekundiga 30 ta kadr oladi va Full HD sekundiga 30 ta 120 ta kadr oladi, xudo xolasa. Bemalol, ya'ni slow motion kadrlarni, chiroyli kadrlarni foydalanishingiz mumkin va telefon jonli rasmni oladi, ya'ni qimillab turadigan narsalarni rasmga ola oladi bemalol. Bu narsalardan bemalol foydalanishingiz mumkin. Ya'ni sizlarga kamera fon qidirayotgan bo'lsa, ya'ni sizlarga eng muhimi telefonda eng muhim narsa kamera bo'ladigan bo'lsa, mana shu telefonni maslahat bergan bo'lardim va telefonni eng oxirgi bo'lib nimasiga to'xtalardi, har doim batareykasini aytish esdan chiqib qolibdi. O'shanga to'xtalib o'tmoqchiman hozir. Telefonning batareykasi 4200 mAh batareyka qo'yilgan telefonga, ya'ni siz telefon batareyka jihatdan ham yomon emas. Aytib o'tganimdek, sizlarga telefonda eng muhim jihati kamera va ekran bo'ladigan bo'lsa, $480 ga mana shu modelni tavsiya qilaman. Bundan Samsung A71 ham xuddi shu narx atrofida turadi, lekin men uni o'rniga sizlarga mana shu modelni tavsiya qilgan bo'lardim. Bemalol telefon qilib olasizlar. Agar oladigan bo'lsanglar, okey deb men o'zimga ham yozsanglar, men o'zim ham dastlabki qilib berishim mumkin. Toshkent bo'ylab uzoqga chiqa olmayman hozircha. Shuning bilan bugungi videomiz tugadi. Sabr bilan oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Kanalga obuna bo'lish, like bosish, kommentar yozish eshikdan chiqib qolmasin. Xayr, salomat bo'linglar.